Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlarim, go'zallarim, o'zimni aqllilarim. Siz bekordan bekor hozir meni ko'rib turganingiz yo'q. Bilaman, qalbingizni bir chetida qandaydir og'rig'ingiz bor. Aynan erkak bilan munosabatda, aynan erkaklar bilan bo'ladigan sizni munosabatingizda qandaydir sizni qiynab turgan muammo borligi uchun siz bu darsni tinglab turibsiz. Va men sizga mana shu dars jarayonida aynan sizni og'rig'ingizga davo bo'ladigan, sizga kerakli bo'lgan bilim bilan bo'lishaman degan niyatdaman. Inson o'zidan o'zi unga aloqador, uni hayotidagi muammolarga aloqador insonlar bilan uchrashib qolmaydi. Yoki shunday videolarga ko'z tushmaydi. Yoki bilasiz, soch ijtimoiy tarmoqlarda sizni dilingizdagi, qalbingizdagi og'riqlarga mos tatalar ketib qoladi. O'sha payt qalbingiz bir jumbushga kelib ketadi va siz meni videolarimni ko'rganingizda qandaydir bir yechimni his qilgansiz. Mana shu ayol qandaydir bir yechim bera oladi degan sizda hissiyot bo'lgan. Va albatta men buni oqlashga harakat qilaman, bekorga emas. Ayni paytda meni ko'rib turganingiz aniq bekorga emas. Alloh shunchalar mehribon zotki, kerakli vaqtda, kerakli joyda sizga yordamni beradi. Inshaalloh vosita bo'lsam ajab emas. Agar sizni ayni paytda o'sha erkak bilan munosabatdagi muammolar qiynayotgan bo'lsa, siz bilan bugun eringizdan uzoqlashtirayotgan muammolarga va sabablarga chuqurroq kiramiz. Nima uchun erkak kishi ayolidan uzoqlashadi degan savolga javob bersam. Bunga bir necha sabablar bor. Shulardan bittasi, bilasiz, turmush qurayotgan paytida va ilk turmush paytida ayollarimiz malikadek bo'ladi, to'g'rimi? O'zi umuman qizlar ota-onasining davrida juda malikadek qizlar bo'ladi va turmushga chiqqandan keyin turmush u endi turmushda hali birinchi marta, ilk marotaba. U umrida boshqa turmush ko'rmagan yoki bo'lmasa umuman boshqachasini bilmaydi va o'z ota-onasini hayotini takrorlaydi. Mana shulardan eng birinchisi bizni o'zbek ayollarimiz uyda qanaqa yuradi. Uyda qanaqa yurishi, o'zini qanaqa tutishi. Ya'ni uchrashuvlarga chiqqan paytida u malikadek edi. To'ydan keyin yangi kelin kiyimlari, bilasiz, sarpo kiyimlarida qanaqa bir ko'zga olovdek ko'rinardi. Borgan sari u oddiy shartaki ayolga aylanib boradi. Ya'ni unda oddiylik paydo bo'ladi. To'g'ri, biz qulaylikni yaxshi ko'ramiz. Biz ayollar hamma narsada o'zimizga qulay qilib olsak, endi bo'ldi, turmush qurdim-ku, shu meni erim, shu meni bolalarim, endi ko'nikadi deb o'ylaysiz. Yo'q. Birinchi taassurot baribir birinchi taassurot va turmush o'rtog'ingiz, umuman erkaklar ko'zi bilan sevadi degan gapni eshitganmisiz? Qorni bilan emas, ko'zi bilan. Ayollar quloqi bilan sevadi degan gapni eshitgansiz. U buni ko'p etishadi. Erkak kishini ko'z oldida kartinka qoladi. Ya'ni o'sha xotira qolgan siz haqingizda. Lekin u o'sha xotira bilan har kun ishdan keladi, yana boshqa taassurotni ko'radi. Yana boshqa taassurotni ko'radi. Natijada erkak uylanganim shumidi, nahotki men shu ayol bilan yashayapman deb undan uzoqlashishni boshlaydi. Demak, siz bu vaziyatda nima qilishni tushunib qoldingiz. Agar sizda aynan bu sabablardan biri. Ayrim ayollar aytishi mumkin, men o'zimga qarayman, men chiroyli kiyimlar kiyaman. Demak, undan keyingi sabablar sizda bo'lishi mumkin. Videoni ko'rishda davom eting. Aynan sizning muammoingizga yechim bo'ladi. Demak, erkakni ayolidan uzoqlashishiga ikkinchi sabab. Keyingi sabab desak, ayollar har doim erkak uni baxtli qilishini kutadi. Mana qarang, ayol xuddiki erkaksiz baxtsizdek, xuddiki erkaksiz o'lib qoladi-da. Da sizning tilingizda aytganda, o'zimizning tilimizda. Xuddiki shu odam gul bermasa o'lib qolasiz. Xuddiki shu odam sizga e'tibor bermasa o'lib qolasiz. Albatta, bu haqda hissiy qaramlik haqida mana video darslarimda juda ko'p axborot berilgan. Bu hissiy qaramlik hisoblanadi. Buni kelib chiqishi ildizi umuman sabablari boshqa, lekin ayoldagi aynan erkakka nisbatan mana shu odam o'lib qolaman yoki bo'lsa mana shu odam menga e'tibor qilgandagina baxtli bo'laman degan kutish erkakni charchatib yuboradi. Bu yuk uning uchun.
Nahotki bir insonni baxtli bo'lishi menga bog'liq bo'lsa. Tasavvur qiling, turmush o'rtog'ingizni baxtiyor bo'lishi sizga bog'liq bo'lsa, sizga bu yuk bag'ishlaydi-ku. Ya'ni buni ayollar juda ham yaxshi biladi, mana farzandingiz bilan munosabatda, mana farzandingizni tarbiyalash, farzandingizni ma'lum bir e'tiqodda katta qilish yoki bir qadriyatlarni o'rgatish sizga yuk bag'ishlaydi. Shuning uchun ham charchab qolasiz. Mana bir xil paytda charchatib yordinglar, devorasiz bolalaringizga. Xuddi shunaqa biz erkakka nisbatan men sansiz o'lib qolaman yoki kelibsan meni baxtli qilishing kerak degan paytimizda unga bir qop yukni og'dirayotgan bo'lamiz. Erkak esa bu yukdan qochadi. Erkak bu yukni ko'tara olmaydi. Erkak hozir quyida yana bor, o'zi unga qanaqa ayol kerakligi haqida yana gaplashamiz. Demak, bu erkak uchun tushuning bu yuk. Hozir ko'pchiligingizda savol tug'ilayotgan bo'lishi mumkin. Bo'lmasa nimaga uylanadi? Agar menga sovuq olib kelmasa nimaga menga uylanadi? Yoki bo'lmasa nimaga meni baxtli qilish niyati bo'lmasa nimaga uylanadi? Yo'q, u baxtli qilmoqchi o'zi. U shundoq ham siz bilan baxtiyorlikni birga kechirmoqchi. Sizni baxtli qilaman emas, siz bilan baxtiyorlikni birga kechirmoqchi. Agar siz hozir baxtsiz bo'lsangiz, siz usiz o'lib qolaman deyotgan bo'lsangiz, biling, u sizga mos inson keladi. Ya'ni unda ham baxt yo'q, unda ham sevgi yo'q, u ham sizni kutadi, sizdan kutadi. Siz uni baxtli qilishingizni kutadi va ikkita qurbon pozitsiyasidagi insonlar birgalashib oila degan ro'zg'orni nima deydi, tub-tubiga cho'kib ketasiz. Buni eng yomon tarafi hali endi atak-chechak bosayotgan farzandlaringizni ham nima deydi, tortib ketasiz o'sha botqoqlikning tagiga. Hurmatli ayollar, biz turmushda meni baxtli qilsin emas, men hozirimdan baxtiyor bo'lishim kerak degan savolni qo'yganingizda erkak sizga tortiladi. Eng birinchisi, siz usiz ham baxtiyor bo'lishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Hozir bu haqda yana gaplashamiz. Demak, erkakni ayoldan uzoqlashishiga keyingi sabab. Pessimist ayollar. Eshitgansiz-a, psixologik termin bor, pessimist degan ayollar. Ya'ni buni pessimist degan hamma narsaning yomon tarafini ko'radigan ayollar. Вот, biron bir axborot bo'lsa, yomon tarafini ko'radi. Hayotida bir yangilik bo'lsa, shuni yomon tarafini ko'radiganlar. Вот, multfilm bor, ko'rganmisiz? Mushuk bilan begemot haqida. Begemot aytadiki, tutti yur, biron yoqqa boraylik, tog'larga chiqaylik, shunaqa mana bu balandlikka chiqishni bir umr orzu qilganman desa, hozir yomg'ir yog'ib, boshingni ho'lda qolib ketsang ko'rasan deydi-yu. Xuddi shunaqa har bir vaziyatda tutsilik qilish, ayollarni tutsilik qilishi pessimistik kayfiyat erkakni kayfiyatini nolga chiqaradi va erkak har kuni uni pessimistik axborotlaridan va pessimist ayol bilingki, dunyodan pessimist axborotlarni yig'adi. Voy, bolalarni o'g'irlab ketishibdi, voy, qo'shnimizni eri yurib ketibdi, voy, o'sinimchi mamnaqa qildi. Hamma axborotni yig'ib, turmush o'rtog'iga aytishni boshlaydi, partnyoriga aytishni boshlaydi va erkak bunaqangi pessimist ayoldan yoki hamma narsani yomon tarafini ko'rgan ayol albatta ro'zg'orda ham noshkurlik qiladi va noshkurlik natijasida erkakka noshkur ayollar yoqmaydi. Bilin, hech qaysi bir erkakka noshkur bo'lgan inson yoqmaydi. Shuning uchun o'ylab ko'ring, qayerda xato qilyapsiz? Bu balki qayerdadir gapirayotgan paytim jahli chiqib ketayotgan bo'lishi ham mumkin. Ekran ortida. O'zlarishi psixologlar aqllilik qilib hamma gapni gapiraveradi. O'zlari bir o'zlarini aqlli yasab olgan, o'zlari bir erkakni eplaganmikan, o'zi bir erkak bilan yaxshi munosabat qura olganmikan? Bilasizmi, hech qaysi bir darsni menimcha psixolog o'zidan o'zi aytmaydi. Ishoning, bu sinovlardan o'tib, bularni chiroyli qilish uchun ancha-muncha ter to'kkanman va hozir sizni bu gaplar o'zingizdan chiqazayotgan bo'lsa, ruschada razrajeniye deyiladi, chiqazayotgan bo'lsa, bilingki, aynan o'sha nuqtada muammoingiz bor. Aynan sizni stressga chaqirib berayotgan nuqtada muammo bor. Qachon muammo hal bo'ladi? Unga tik qaraganingizda, tik qaraganingizdagina siz muammolarni hal qila olasiz. Yoki yuravering o'sha razdrajeniye bilan. Bu ichingizdagi noshkurlik, e'tiroz bolalaringizga o'tadi
va nafaqat siz o'zingizni, yoningizdagi turmush o'rtog'ingizni, ishxonangizdagi atrofingizdagilarni, farzandlaringizni mana shu e'tiroz bilan boqasiz va ular buningga o'rganadi. Ayniqsa farzandlar e'tiroz bildiruvchi insonlarga aylanadi. Nimaga ham hech narsaga xo'p demaysan deb urushasiz-u bolalaringizni. Vot hech qachon bir xo'p demaysan, chunki sizda e'tiroz ko'p-da. E'tirozlarni shukronalikka almashtirish kerak bo'ladi. Demak, ayollarni ayni paytda juda ham qiynaydigan mavzu turmush o'rtog'im ikkinchi xotin olib qo'yishdan qo'rqaman. Da, hozirgi jamiyatimiz Allohga ming qatla shukr, dinga erkinlik bergan davr, hamma o'zi xohlagan din erkinligi, e'tiqod erkinligi ega bo'lgan davrda islomda o'sha ko'p xotinlikka, ya'ni bir erkakka 4 ta ayol mumkinligi berilganligi uchun, hozir dindorlar ko'payganligi uchun ayollar, ibodatdagi ayollar, umuman mana shu haqiqiy mu'min muslimalarni eng katta qo'rquvi turmush o'rtog'im ikkinchi ayolga uylanib qolishi mumkin degan tushuncha bo'lyapti. Bilaman, bu qo'rquv qayerdan keladi? Bu qo'rquvning eng asl sababi men o'zimga bahoyim yo'q. Men o'zimni tanimayman. Men o'zimdan mamnun emasman. Mandan yaxshilar borki, u ketib qolishi mumkin degan axborot natijasida bo'ladi. Siz o'zingizni, zo'rligingizni aqlda, mana men ovqat pishiraman, mana men bolalarga yaxshi qarayman, o'zimga qarayman, diplomim bo'lsa deyishingiz mumkin, lekin ichingizdan qandaydir axborot uylanib qo'yishi mumkin. Uylanib qo'yishi mumkin. Telefonini titkin degan vasvasalar ham bo'ladi yoki orqasidan shunaqa psixologiyada ishlaganim uchun juda ham ko'p ayollar bilan ishlayman. Ayni paytda 25 mingga yaqin ham onlayn ham offlayn ayollar bilan ishlaganligim uchun 25 mingga yaqin ayollar bilan orasida GPS o'rnatib, mashinasiga, kiyimlariga, galstuklarining ichiga ham bo'lgan, hatto shunaqa GPS-lari bor ekan, balki sizni qiziqtirib qolar bu. Tugmachalarga qo'yib qo'ysa ham bo'lar ekan. Erkakning kostyumlarining tugmasini kim tikadi? Ayollar tikadi. Va bu sizga nima beradi? Bilib qoldingiz ham. Aytaman-da shu ayollarga, bilib qoldingiz nima bo'ladi? Bilib qoldingiz. Endi yo bor qilasiz munosabatni, yo yo'q qilasiz, yo yonib kuyasiz. Shu narsalarni qilishdan, qilgandan, shunga pul sarflagandan ko'ra o'zingizni, kimligingizni anglashga shu harakatni sarflasangiz hech qayerga keta olmaydi. O'zini anglagan, o'zidan mamnun, o'zi bilan o'zi baxtiyor bo'lgan ayoldan hech kim chaqa keta olmaydi. Qachon siz turmush o'rtog'ingizni ikkinchi xotin olib qolishi mumkin degan yoki ketib qoladi degan axborot sizni qiynayaptimi? Biling, uni orqasida men zo'r emasman, men yomonman, nimadadir men yaxshi emasman degan axborot turibdi. Va eslang, buni sizga kimlar aytgan? Kimlarga nimani isbotlayapsiz? Siz haqiqiy munosabat qurmayapsiz. Siz ichingizda kimlargadir nimandir isbotlash bilan ovorasiz. Va bu ildiz-ildizida sizni ichki ustunovkalaringizga boradi, ilmsizligingizga boradi, o'zingizni tanimasligingizga boradi. Aslida inson o'zini tanishi uchun, umuman o'zini kimligini, erkakning kimligini bilish uchun darslar, ko'p axborotlar bor. Endi ikkinchi ayolga yana ayollar, erkaklar nima uchun ketib qoladi? Ayol kishi kasalmand bo'lsa. Bu xuddi noshukur ayol bilan bir xil. Aslida insonni kasal qiladigan narsalar uni psixologik holati. Yo pessimist, yo negativda o'tiradi. Dunyoni qoralaydi, o'zidan mamnun emas, kimdandir xafa bo'lib oladi, manipulyatsiyaga tez uchraydi, o'zini bilmaganligi uchun, hissiyotlarini boshqara olmaganligi uchun asabiylashadi. Birinchi asabdan ketadi. Bilasiz, nervlarim tamom bo'lib ketdi. Bolalarga baqirganingizda mana men asablarimni tamom qildingiz yoki qildinglar deysiz yoki turmush o'rtog'ingizga mana shu yoki mana shu ushmani asabimni tamom qildi, ya'ni siz o'zingizda mana shunday axborot paydo bo'lganda siz tanangizni kasal qilishni boshlaysiz. Yo boshingiz og'riydi, yo oshqozoningiz og'riydi, yo yuragingiz og'riydi, yo nevrologik kasalliklar, turli kasalliklar, hali oyog'ingiz og'riydi, hali turli kasalliklar, xronik kasalliklar ham bo'lishi mumkin. Siz bularni hammasini o'zingizni ong ostingiz bilan ongingizni kelishtirgan holda chaqirib olgansiz, siz buni bilmaysiz. Mana shu tufayli erkak har kuni bir joy og'riydigan xotin kimga kerak, o'ylang.
Mana bolangiz har kuni bir joyi og'risa, jahli chiqib ketadi-yu, to'g'rimi? Ona sifatida har kuni bir joyim bir nima deysan, divorishi mumkin-da. Ya'ni 3 kun bolangiz isitmalasa, o'zi ko'tara olmaysiz. Doktorma doktor yürüp oxir charchab ketasiz. Yig'lab keladi odam ayollar yonimga, bollarim kasaldan chiqmaydi, charchab ketdim deb. Erkak ham har kuni bir joyi kasal bo'lgan bahonachi ayoldan charchaydi. Sog'lom, o'ynab kuladigan, xursand ayolga ketish uchun juda ham bemalol oddiygina bir sabab hisoblanadi. Lekin mana shu kasallikning ortida sizni katta bir psixologik dunyoyingiz turibdi. Aynan siz o'zingizni psixologik dunyoyingiz bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Yana bir sababi, aslida bularning hammasi mana ayollarni qiynaydigan eng bir juda ham hozirgi omadli yoki bo'lmasa bir jamiyatda o'zini o'rniga ega bo'layotgan ayollarning ko'pchiligi turmush o'rtog'i bilan raqobatlashib ketganlar bordi. Orasida hammasi deyotganim yo'q. Agar siz turmush o'rtog'ingizni hurmatini joyini qo'ygan holatda jamiyatda o'z o'rningizga ega bo'layotgan bo'lsangiz, e'tirozim yo'q. Lekin shunday ayollar borki, agar mavzuda ko'rgan bo'lsangiz, sizga ola xurjinni tashlab qo'yishdimi degan joyi bor. To'g'risini aytsam, hurmatli ayollar, ola xurjinni erkak hech qachon ayolga uylanayotgan paytida xotiniga tashlab qo'yish uchun uylanmaydi. Hech qaysi bir erkak. Ishoning, ularni genetik fonida bu yo'q. Ular himoya qiluvchi, ular ojizaga nima deydi? Yelka bo'luvchi bo'lib yaratilgan. Ularda genetik fon bor. Lekin bizning kuchli ayollarimiz o'zining aqlliligidan, o'ta aqlliligidan erkakka o'zini aqlli ekanligini isbotlash uchun, qo'lidan nimadirlik kelishini isbotlash uchun harakatga tushadi. Agar ro'zg'orni tasavvur qiling, moddiy xarajatlar bormi, oiladagi bir qarash kerak, farzandlarni maktablarga olib borish kerak, to'lovlar bor, kommunal to'lovlari bor, ro'zg'or qilish kerak, kartoshka, piyoz kerak, yog' kerak, oddiy narsalardan boshlaylik. Agar ayol kishi jamiyatda ishlab sekin tasavvur qiling, ro'zg'orni bir salfetka deb qarangda, bir uchini ko'tarishni boshlaydi ayol kishi. Keling, adasi, men qarashib yuboraman. Mana qo'limdan kelyapti-ku. Keling, yana bir uchini ko'taradi. Keling, qarashib yuboraman. Va qarashib-qarashib bir kun qaraganingizda salfetkani nariga ikkita uchini qachonlaridir turmush o'rtog'ingiz qo'yib yuborganini ko'rasiz. Bilmay qolasizki, siz to'rtta tarafi ham sizning qo'lingizdaligini va yelkangizga osib olganligingizni bilmay ham qolasiz. Va bunday ayollar juda ham ko'p. Yana meni erim topmaydi, meni erim televizor ko'rib yotadi, divanga chiqib olgan, chunki siz juda ham kuchlisiz. Siz ojizasiz desam, hozir xafa bo'lib qolasiz, jahlingiz chiqib ketadi. Aslida ojizaligimizni qabul qilishimiz kerak. Bu masala bo'yicha men o'zimni qizim bilan ham bir suhbat bo'ldi. Qizim hozir podrostik, 14 yosh. Ayol kishi ojiza bo'lishi kerak, u og'ir narsa ko'tarmasligi kerak. Desam, hayron bo'ldi-da, oyi, nimaga biz kuchsiz bo'lishimiz kerak? Biz tengmiz-ku, ya'ni ular gender tengligi degan darslarni o'tishadi, hali diniy e'tiqod bilimlariga ega emas. Nimaga ojiza bo'lish kerak? Nimaga ayol kishi bitta gapdan qolish kerak deb xafa bo'lib ketyapti-da. Akasi bor. Har doim erkak 100% nohaq deb o'ylagan paytingda ham bilginki 200% haq bo'ladi deganmanda. U tushunmaydi bu narsani. Akangga yet desam, o'zim ham qila olmayman-ku. Akangdan iltimos qil. O'zim ham qila olmayman-ku. Akam urushib yuradi. Akam yoki tushunmaydi. Yo'q, tushunadi. Tushuntirishni bilmaydigan ayollar bor deb tushuntirganimdan keyin hayron bo'ldi. Menga qara dedim. 5 kilo kartoshkani o'zing ko'targaning yaxshimi? Akang ko'tarishib kelsa, sen yengil o'ynab kulib kelganing yaxshimi desam, yo'q, akam ko'targani yaxshi, men ham ko'tarishim kerak ham deb qo'yadi. Lekin juda ham aqlli. Biz hozir qiz farzandlarimizni o'ta kuchli qilib tarbiyalayapmiz. Va sizlar ham menga o'xshab kuchli qilib tarbiyalangansiz. Chunki bizni onalarimiz ham juda ham kuchli bo'lgan. Bunga ham sabab bor. Chunki urush davridan keyin erkaklar kamayib ketgan, urushlarda olamdan o'tgandan keyin erkaklar o'sha tuzum davri paytida ayollarni mehnatga chorlash uchun erkaklardek kuchlisiz deb ani bolg'a nimalar bilan chiqarib qo'yishgan va natijada hozir bizda ayol ham kuchli bo'lishi kerak degan axborot bo'lib qoldi.
Bor de, genetik fonumuzda bor. Endi sekin astalik bilan yana ojizligimizga qaytishimiz kerak bo'ladi. Ojizlik degani siz endi ovqat qilishga yaramay qolasiz, uy ishlariga yaramay qolasiz degani emas. Siz qarorlarni qabul qilishni erkakka topshirishingiz kerak bo'ladi. Men o'zim qila olaman. Hamma narsa qila oladi, to'g'ri. Siz bugun 100 kilo qop ko'tarishingiz mumkin. Siz bir kunda 200 kilo qop ko'tarishingiz mumkin. Paxta dalalaridagi ayollarga qarang. Qishloqdagi ayollarga qarang. Nega tez qarib ketishadi? Ular paxta dalasidan hozir tergan 180 kilo fartukdagi paxtasini yelkasiga ortib, tabelchiga olib boradi. Hammasida ajinlar, hammasida bel og'rig'i, 52 yoshga yetmasdan o'sha 40 yoshda ancha-muncha kasalliklarga ega bo'ladi. Va juda ham ko'p kasalliklar ayoldagi ayollik organlaridagi kasalliklar aynan mana shular tufayli bo'ladi. Erkaklikni isbotlaganligi uchun. Tushunyapsizmi? Erkak kuchli ayolni oldidan ojiza, qo'ldan ishlasa kelmaydigan va erkakni ozgincha kuchiga ham rahmat eta oladigan, shukr bildira oladigan, ozgina e'tiborini ham qadrlaydigan ayolga ketib qolish ehtimoli katta bo'ladi. Endi test qilib ko'ring o'zingizni. Sizda shunaqa muammo bo'lmaganmi? Keling, 3 kilo kartoshkani ko'tarib ko'ram. O'zimda bo'lganda. Chunki bozorlik tushirilayotgan paytda keling, men ko'tarib turib olaman. 50 kilogram qopda kartoshkalarni ko'tarib podvolga tushirib qo'ygan paytlarim bo'lgan. Tushunyapsizmi? Kuchli. Bu sizni kasal qiladi. Ko'tara olamanku o'zimni zo'rligimni isbotlash uchun. Aslida bora-bora erkak bunday kuchli ayollardan uzoqlashadi. Chunki u o'zini kuchini sinash uchun maydon yo'q. Siz uni maydonini egallab qo'ydingiz. Pulni topyapsiz, qarorlarni qabul qilyapsiz, Svetlana to'lab kelyapsiz. Bo'ldi, maydon u qilishi mumkin bo'lgan maydon zanit. Va ko'pchilik erkaklar keyin joy qolmagandan keyin, ayol kishi bu ishlarni qilgandan keyin albatta oshxonaga vaqt qolmaydi, dazmolga vaqt qolmaydi va erkak sekin oshxonani egallaydi. Ayolning o'rnini egallaydi. Onasi bo'lmasa men dars qildirib tura olaman bolalarga. Siz ishlab kela qoling. Keling, men oshxonada ovqatlanib turaman. Onasi deb sizlashga ham o'tadi. Sizlashni men yomon ma'noda gapirmayapman. Ya'ni qanday qilib kuchli ayollar, aqlli ayollar erkaklarni ojiz qilib qo'yish haqida gapiryapman. Agar mana shu joyi tegib ketgan bo'lsa, o'zingiz ishlashingiz kerak bo'ladi. Bu ishlayotgan gap prosta tak o'zidan o'zi emas. Siz buni hozir bekordan bekorga eshitmayapsiz. Hozir bekordan bekorga sizni qalbingizni bir chetdi og'rib ketmayapti. Chunki buyukni qachon muammoyimiz hal bo'ladi, qachon aybdorlik emas. Ot muammoni ildiz o'zimiz deb qabul qilganimizda, to'g'risini ayting. O'sha anaqa salfetkani bir uchini ko'tarishni boshlagansiz, balki ko'tarishni boshlagandirsiz, balki allaqachon uni olib yelkasiga ortib olgansiz. Hal qiling buni. Biz ojizamiz. Biz bu dunyoda moddiy dunyoga javobgar emasmiz. Ayol kishi mehr va muhabbatga javob beradi. Boladagi ta'lim tarbiyaga javob beradi. Ayollar, ayollikka qaytaylik. Buning uchun siz erkakning kimligini tushunib olishingiz kerak, uni tabiati kim ekanligini tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Bu haqda ajoyib darsim bor. Erkak kim deb toblangan video darslarim bor. Siz bularda juda ham katta axborotga ega bo'lib, bemalol ayollikka qaytishingiz mumkin. Demak, darsga qaytamiz. Sizga qiziqarli ma'lumotlar berishda davom etaman. Demak, olaxo'rjinni qanday qilib ovolishingizni tushunib oldingiz-a? Demak, davom etamiz. Endi hammani qiziqtiradi. Xo'p, qanday qilay? Nima qilsam turmush o'rtog'im bilan munosabatim yaxshi bo'ladi? O'zi xatolarni tushunib qoldingiz. Endi sizga erkak bilan munosabatni, partneringiz bilan munosabatni chiroyli qiladigan, yana ham boyitadigan, keyingi etapga olib chiqadigan 4 ta fakt bilan siz bilan bo'lishaman. Demak, birinchisi. Birinchi o'rinda bas qilishingiz kerak bo'lgan narsa, biron bir narsada, biron bir tortishuvda isbotlashni bas qiling. Shunaqa vaziyat bo'lgan bir tanishimda Alisher Navoiy 1502 yilda tug'ilgan debdi-da turmush o'rtog'i, erkak kishi. Shunda ayoli yo'q, Alisher Navoiy 1441 yilda tug'ilgan deb qo'ymabdi-da, eri kulib yana yo'q, Alisher Navoiy 1502 yilda tug'ilgan
desa ayoli erinmasdan borib bolalarni 5 sinf kitobida esingizda bo'lsa adabiyot kitobida Alisher Navoiy haqida xabarot bor. Endi Alisher Navoiyni bizda 11 sinfgacha o'tiladi. İlk hayoti o'sha kitobda bor. 5 sinf kitobini olib borib mana adasi qaring Alisher Navoiy 1441 yılda tug'ilib, 1502 yılda olamdan o'tgan degandan keyin, ha, bo'ldi, zo'r zo'r bo'pti. Zo'rligini isbotlading, nima bo'ldi? Baribir to'poysan, deb urishib yubordi-da. Ya'ni ayol kishini isbotlashga harakat qilishi erkakni bir qadar o'ziga ishonchini tushirdimi? Erkak sizni oldingizda zo'r bo'lishdan qaytishni boshlaydi. Bu baribir tushunmaydi. Baribir uni oldida zo'r bo'la olmayman. U baribir noshukur deyishni boshlaydi. Shuning uchun ham agar oy momoni ko'k desa, ha, ko'k to'ri doring. Hayron bo'lmang. Erkaklar o'zini haqligini isbotlashni yaxshi ko'ruvchi mavjudot hisoblanadi. Agar siz isbotlashga harakat qilsangiz, demak siz raqobatga o'tdingiz. Raqobat erkak bilan teng kim bo'ladi? Erkak, demak ayol erkakka o'tdi. Ya'ni erkaklik pozitsiyasiga o'tayotgan bo'lasiz. Demak, bitta siri ayollikka qaytishni, isbotlashni bas qilish. Na? Oddiygina buni qila olsangiz kerak. Ha, bo'pti, siz haqsiz deyishdi, nima ketdi? Agar o'ta mana shu bilan o'zingizni zo'rligingizni isbotlaydigan ayol bo'lsangiz, albatta buni bas qila olmaysiz. Unda siz Samad Senka bilan ishlashingiz. O'zingizga bo'lgan baho bilan ishlashingiz kerak bo'ladi. Ha, yana e'tirozingiz bo'lishi mumkin. Nimaga biz erkakka xo'p deyishimiz kerak? Nimaga erkakka ular nohaq bo'lsa ham haq deyishimiz kerak? Chunki siz erli bo'lmoqchisiz, siz turmush o'rtoqli bo'lmoqchisiz va turmushda baxtli bo'lmoqchisiz. Oilada esa bitta dominanta bo'ladi. Bitta retsessiv bo'ladi. Ya'ni bitta kuchli, bitta ya'ni unga moslashgan bo'ladi. Bilasizmi, bizda nikoh o'qiladi, to'g'rimi? Nikoh o'qilgan paytida shunaqa bir gap bor. Palonchixon, palonchi qizi palonchixon. Siz o'zingizni tan mahramlikka bag'ishlashga rozimisiz degan savol beriladi ayol kishiga. Da? Bag'ishlashga. Erkak kishiga. Palonchi o'g'li palonchibek. Siz mana shu ayolni palonchixon palonchi qizini tan mahramlikka qabul qilishga rozimisiz deyiladi. Tushunyapsizmi? Demak, ayolning vazifasi o'zini bag'ishlash ekan. Yana e'tiroz paydo bo'ladi. Eshitib orangizda shundaylar borki, o'zimni bag'ishladim, uxlamadim, oilasiga xizmat qildim, ota-onasini hurmat qildim, bilmadi yoki bo'lmasa kecha-yu kunduz massaj qildim. Yoki bo'lmasa shirin ovqatlab pishirdim, bolaga qaradim, bilmadi. Mana ikkinchi xotin oldi yoki ketib qoldi yoki mana shunaqa bir gaplar aytishingiz mumkin. Xiyonat qildi deyotgan bo'lishingiz mumkin. Bag'ishlash degani, bilasizmi? Hech narsa kutmasdan bag'ishlash. Hech narsa kutmasdan Alloh buyurgani uchun o'zingizni bag'ishlay olasizmi? Charchamasdan o'zingizni bag'ishlay olasizmi? Siz charchagansiz. O'sha vazifalarni bajarganda o'zingizdan voz kechgan holda bag'ishlagansiz. Yo'q, siz o'zingizni unutmagan holatda bag'ishlashingiz kerak edi. Erkakka qul kerak emas, unga yoniga yor kerak. Shartsiz bag'ishlashni tushunib oldingiz-a? Shartsiz bag'ishlashga nimalar kiradi? Keling, ochiqroq aytaman. Tabassum. Oddiygina tabassum qila olasizmi? Jahl qilmasdan kutib ola olasizmi? Mana shu bag'ishlash. Tabassum bilan taom bera olasizmi? İçingizde har xil muammolar bo'ladi, uyda o'tirar ekansiz, yoki bo'lmasa ishlardan charchab kelar ekansiz, siz ichingizda har xil gaplar. Biz ayollarni ongimizda biron sekund ichida bir axborot to'xtamaydi. Bizni tafakkur idrokimiz shunchalar ko'p axborotni bir paytda o'zida qayta ishlaydiki, ichimizda har xil fikrlar o'taveradi, unga yarasha emotsiyalar o'taveradi. Qaynab turamiz-da va turmush o'rtoq bilan, partnyor bilan munosabatga kelganda biz o'sha rakursdan, o'sha hissiyot bilan, xafa bo'lib turgan bo'lsak, xafaligimiz bilan, jahlimiz chiqib turgan bo'lsa, jahlimiz bilan, xursand bo'lsak, xursandchiligimiz bilan. Hozir erkakka bu kerak emasdir. Da? Biz uni holatidan kelib chiqmaymiz-da. Uni holatini bilish uchun siz uni kimligini yaxshilab bilib olishingiz kerak. Unda qanday hissiyotlar bor?
unda qanaqa muammolar bo'ladi, unga qanaqa munosabatda bo'lish uchun siz uni yaxshilab bilib olishingiz kerak bo'ladi. Erkak haqidagi axborot erkak kim degan video darsligimda bor. Siz ularni o'rganib, bemalol hayotingizda erkagingiz bilan teng, haqqoniy, chiroyli munosabatga kirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, keyingi fakt. Ayol kishi erkak bilan munosabatda haqqoniy suhbatni qura olishi kerak. Boya aytdim, tabassumda, dedim-a? Endi haqqoniy suhbat. Suhbat jarayonida o'zi qayeringizdir og'rib turibdi yoki nimadandir xafasiz, shundoq aqlli xotinni yoqasizda, maskada yaxshi, adasi yoki jonim, hayotim, ichingizda umuman boshqa odam turibdi. Ya'ni sizda ikki yuz paydo bo'ladi. Ikkita yuzni erkak qabul qila olmaydi, chunki uni ruhiy holati sizni bemalol energiya tizimida yolg'on emotsiyadaligingizni bildirib qo'yadi. Qanday qilib ichingizda biz qila olamiz haqiqatan. Ichimiz yig'lab turib, kulib turamiz. Da o'rgatishgan bizga. Alam qilsa ham kulib tur, mehmonni oldida bildirma. Da o'rgatishgan-da, bizning mentalitet bunga o'rgatishgan. Lekin buni haqqoniy endi turmush o'rtoq bilan haqqoniy bo'lishimiz kerak bo'ladi. Yolg'onni turmush o'rtoq ko'tara olmaydi. Siz u bilan bir yostiqqa bosh qo'ygansiz. Shuning uchun ham hozir adasi kayfiyatim yo'q-da, yoki bo'lmasa jonim, hayotim, hozir kayfiyatim yo'q-da deb to'g'risini aytsangiz, u xursand bo'lib ketadi. Ha, nima bo'ldi deyishi mumkin yoki baqir berishi mumkin, farqi yo'q, lekin haqqoniy bo'ling. O'shanda siz o'zingizga xiyonat qilmayotgan bo'lasiz. O'ziga xiyonat qilmagan ayolga erkak xiyonat qilmaydi. Tushunarli? Ketdik. Erkak bilan munosabatni yangi tabga ko'tarish uchun, demak, oxirgi 4-chi fakt, siz o'z tanangizdan, o'z hayotingizdan zavqlana olishingiz, lazzatlana olishingiz kerak bo'ladi. Men bilaman, ko'p ayollarimizda o'zini tanasi o'ziga yoqmaydigan holatlar ko'p. Tanangizni seva olmadingizmi? Qaysidir tanangizni qaysidir qismiga e'tirozingiz bormi? Ya'ni ozg'indirsiz, cheklaringiz chiqib qolgandir, yoki ortiqcha ves bordir, qorningiz bordir. Da, shunaqa bo'ladi. 2-ta, 3-ta farzand dunyoga keltirgandan keyin ayollarda qorin qolib ketishi bo'ladi. Uni ham yaxshi ko'rish kerak-da. O'sha qorin bilan siz 3-ta farzand ko'tarib yurgansiz, 4-ta farzand ko'tarib yurgansiz. Etishadi. Ayrim qorinlar qaytadi-da, ayrim qorinlar qaytmaydi. O'zidan o'zi bo'lib qolmagan-ku. Agar hozir vesingiz bo'lsa, o'zidan o'zi bo'lmagan-ku. Ozib ketgan bo'lsangiz, o'zidan o'zi bo'lmagan-ku. Kuyib qolgan bo'lishingiz mumkin. Lekin har bir tanangizni, har bir qismini boricha yaxshi ko'rib qolganingizdagina, o'z tanangizdan zavqlana olganingizdagina sizni partneringiz buni ko'rsatib beradi. Sizni boringizcha qabul qiladi. Shunda ukollar ham kerak bo'lmay qoladi. Shunda ortiqcha narsalarni chatish, ortiqcha narsalarni olib tashlash ham kerak bo'lmay qoladi. Siz aslida o'zingiz xohlagandek bo'la olishingiz, o'zingiz xohlagandek hayotingizdan lazzatlana olishingiz mumkin. Albatta, buning uchun sizga bilimlar kerak bo'ladi. Shunda to'xtab qolmang. Albatta, yarim soat ichida mana shu berilgan axborot ichida men sizga butun bir ayol va erkak munosabatlari psixologiyasini o'rgatib qola olmayman. Buning imkoni yo'q. Bu haqda axborot cheksiz. Lekin munosabatlaringizni tahlash uchun erkak kim degan ajoyib video darslikni sizga taqdim etishim mumkin. Va bu albatta sizning hayotingizda munosabatlaringizni cho'qqiga chiqaradigan bir nuqta hisoblanadi deb o'ylayman. Aynan erkak kim video darsligi orqali mingdan oshiq ayol ilm olib, hayotini juda ham chiroyli yo'lga qo'yib olishdi. Bu kafolatlangan natija, kafolatlangan. Chunki o'zim hayotimda tushunganlarimni, qo'llaganlarimni bu darsda sizlarga taqdim etganman. Siz hozir meni ko'rib turibsiz, siz hozir bu dars haqida eshityapsiz, demak bu dars aynan siz uchun. Hech qachon hech narsa tasodif emas. Demak, erkak kim darsligi orqali ayollar erkakni qanday tushunish mumkin? Erkakka hissiy qaram bo'lishdan qanday qutulish mumkin? Mana shu axborotga ega bo'lasiz. Erkakka hissiy qaram bo'lish, mana boya yuqorida aytib o'tib ketganimdek, nimaga o'lib qolaman? Nimaga shunaqa bo'lganman? Nimaga o'lib qolaman deyman? Nimaga qo'rqib ketaveraman? Butun hayotim bir xil ayollar aytadi-da, yursa yuraversin,
Faqat ichimdagi qiyinchilikni olib tashlasa bo'ldi, mana shu oldimga kelishadi-da. Chunki hissiy qaramlik bor, bu bilan ishlash kerak. Bu haqda esa erkak kimda axborot bor. Erkak qaysi yosh davrida ekanligi ham ahamiyatli. Yosh krizislarida shunday yoshlar borki, bilasiz, o'smirlik davri yosh krizisi bor-a? Bolalarda. Xuddi shunday krizislar o'sha o'smirlik davrida qolib ketmaydi. Har xil yoshda 30 yoshda qanaqa, 35 yoshda qanaqa, 40 yoshda qanaqa, 45 yoshda, 50 yoshda va har bir yosh krizislari oilani rivojlanish jarayonidagi krizislar, masalan, 1 yillik krizis oilada rivojlanadi-ku. Turmush qurganingizga 1 yil bo'lganda qanaqa krizis keladi? 10 yil bo'lganda mana shular baravariga kelganda qanaqa holatga kelasiz? Siz bularni ilmini olsangiz, siz yoningizdagilarni tushunishni boshlaysiz. Farzandlaringizni, turmush o'rtog'ingizni va vaziyat uchun, hayotingizda bo'layotgan muammo uchun eng yaxshi yechimni topa oladigan ayolga aylanasiz. Mana shu inqirozlardan qanday chiqish mumkin? Inqirozlarni qanday qabul qilish mumkin? Umuman erkakning oilada vazifasi nima degan savolga javob topasiz. Bilasiz, hozir virtual hayot juda ham rivojlangan, ya'ni biz suhbatga qarindoshlarimiz bilan ham, turmush o'rtog'imiz bilan ham, dugona do'st dugonalarimiz bilan ham, farzandlarimiz bilan ham ijtimoiy tarmoqlar orqali bog'lanamiz. Xuddi shunday shular orasida shunday bir sirli SMS'lar borki, biz oddiy SMS'lar yozishga o'rganganmiz, to'g'rimi? Turmush o'rtog'imiz bilan, hamma bilan. Mana shuni ham o'zini ilmi bor qizlar. Qaysi so'z erkakni qalbidan joy egallaydi? Qaysi so'zni qaysi vaqtda yozish kerak? Qanday qilib yozish kerakligi haqida 10 kunlik praktikani erkak kim darsiga joylaganmiz va juda ham ko'p insonlarni aynan mana shu erkak bilan munosabatda, virtual munosabatdagi qonun-qoidalar juda ham katta o'zgarishga sabab bo'ldi. Siz hozir mana eshityapsizmi? Siz buni bir oling va qo'llab ko'ring. Siz buni ta'min totib ko'ring. Hozir darsda, mana yarim soatlik darsda o'zini nimandirlarni tushunib qoldingiz-a? U yerda katta formatda 12 ta dars bor. Siz hayotingizni tasavvur qiling, 120 gradusga o'zgartirishingiz mumkin. Siz mana shu bugungi videodan hayotingizni aniq bilaman, 15% ni bo'lsa ham tushunib o'zgartirishga harakat qilishni niyat qildingiz. Niyat qildingizmi? Shunga mos harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Niyatning ijobati amallarga qarab tur deyilgan. Endi siz niyatingiz oilani mustahkamlash bo'lsa, o'zgartirish bo'lsa, munosabatni rivojlantirish bo'lsa, demak, erkak kimni sotib oling. Buni o'qing. Hayotingizda qo'llang va ajoyib natijalarga ega bo'ling. Demak, hurmatli ayollar, bizni kuzatishda davom eting. Bugun siz bilan bo'lishmoqchi bo'lgan axborotlarim, bilimlarim shu edi. Demak, video darslarida ko'rishguncha.